Salomat bo'lmasizlar, xayrli kun. Albatta, bugungi kunimiz hamma ishxonada mana kostyum shulmani kiyib, tashrif. Yana bir bor hozirgina kirib qo'shilgan muxlislarga assalomu alaykum deymiz. Kimdir so'radi. Qayerda ishlaysiz dedi? Mana, bizning zal mana. Bugun mana shu yerda katta bayram bo'ladi mana. Tadbir mana. Ravshan Tolibov. Kelinglar. Operatorimiz. Juda zo'r. Mana. Slavik turibdi mana. Zuha, DJ Solo. Bu orqada Yunus Parmonovich bor. Brati Safronov bor mana. Bugun mana shu tadbirda Shavkat qani? Qani ular? Boshing qani? Men zakonni. Normal. Bugun mana shu sizlar ko'rib turgan zalda bugun Kamina Kamtaran mana shu zalda katta konsertda boshlovchilik qilamiz. Olim disko. Endi sizlar bilan bir muloqot qilsak. Hurmatli do'stlar, aziz yurtdoshlar. Vidirni o'rgating. Olimjon, hech qayerda ololmayapman. Endi vidirni o'rgatish uchun shogird tushishingiz kerak-da. Mayli, mayli, mayli. Assalomu alaykum. Sardor 51. Tovo yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Binoy qanday? Binoymi, Navoiymi? Ishlar yaxshi. O'zingiz yaxshimi, tinchmi? Oo, assalomu alaykum muxlislar. Salomat bo'ling, sog' bo'ling, sog' bo'ling, sog' bo'ling. Rahmat, rahmat. Qaysi seriyasi tomosha qilib boramiz? Rahmat. Sog' bo'linglar. Gap bo'lishi mumkin emas. Ishlaringizga omad, fayz, barakalaringiz bo'lsin. Yangi qismlaringiz qachon chiqadi? Nasib bo'lsa shanba kuni xudo xolasa sotagina yozsam serialni chiqadi. O, kattakon rahmat. Mish gul bergani uchun. Nasib bo'lsa chiqadi shanba kuni xudo xolasa. Xo'p. Zo'r serial chiqyapti, oz montaj bo'lyapti. Men Samarqanddan Tog'o Arabxona keldilaringiz-ku. Ha. Shu yerdamiz. Salomat bo'ling. Nodir 909. Rahmat. Samarqandlikda muxlislarimiz juda ham ko'p bizda. Samarqandlik muxlislar juda ham ko'p. Biz salom aytamiz sizning nomingizdan. Mobil English, katta rahmat. Samarqandlik muxlislarga salom aytmoqchimiz, ishlariga omad. Sog' bo'ling. Kuzatishda davom eting, xudo xolasa. Zo'ri chiqyapti shanba kuni. Javob. Xo'p, aka. Xo'p. Anor chantaga zatarin qilinglar, xaymi? Salomat bo'linglar, katta rahmat sizlarga. Xo'p, mayli aka. Katta rahmat. Sog' bo'linglar, rahmat. Nimaga sayfalardan ketdingiz? Mana shu sahifamda mana shu yozilgan sayfalardan ketganim sababi. Olim disko. Normal. Sizlar nomerni beringlar. Diyorbek Aliyev nomer. Xo'p bo'ladi, disko. Videolarni zotaran qilinglar. Videolar zotaran. Tojikistondan salom. Tog'o, Tojikistondan salom. Tojikistonga alangali salom. Olim disko. Okay, biz qaysi shaharlarda bizni tomosha qilyapsizlar? Mana Tojikiston. Qaysi shahardansizlar? Sardobadan salom. Olim disko, Sardoba. Uchquduq. Bizni zo'r kutib oldi Uchquduq shahri. Gap bo'lishi mumkin. Boysundan salom. Sirdaryodan, Boysundan. Qarshidan salom, Olimtog. Karmana. O, o'zimiz ishchanlik bachalar bor ekan. Qashqadaryo, Navoiy. Moskvadan salom, Moskvaga salom. Olimtog, qalaysan? Zur. Samarqand salom. Piterdan salom, Vladimir. Soker. Tinch bo'lar. Yaxshi. Omon bo'lar. Buxorodan salom. Zo'r. Qaydansiz? Xorazmdan. Xorazmlik yigitlarga hammasiga
muxlislarga hammasiga salom yuboramiz. Bugun mana bu yerda konsert qilamiz o'zimiz. Sog' bo'linglar, sog' bo'linglar. Sayr konsert bo'lyapti. Ha, bugun kechga bir nasib bo'lsa konsert qilamiz, kasbim shundada keldik bugun. Ha. Aka, yangi qismi qachon chiqadi? Soddagina yozdim yangi seriyasi, shanba kuni xudo xolasa YouTube tarmog'ida chiqadi. Ha, shu zahar hamma seriyasi kuzatib boramiz. Gap yo'q, kuzatishda davom eting. Kattakon rahmat, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Ishlaringizga faqat omad. Zatarang qilib anov chantaga fikrit qilib yuringlar, tamam. Mayli, mayli, aka, sog' bo'ling. Mayli. Sog' bo'linglar, kuzatishda davom eting. Olim disko soddagina yozsam 13-chi qismi chiqarkan. Nas Navoiydan salom. Navoiy Joni 0771 Sayfullo. Bir nima? Anor Chantayda nima gap? Hech qanday Farhod madaniyat saroyi. To'ppa to'g'ri Farhod madaniyat saroyi. Tak. Sirdaryodan salom. Olim tog'a. Vaqt qanday bir ko'rishaylik. Gap bo'lishi mumkin emas. Sizlar uchun mal Sibirdan salom. Gap yo'q. Salomat bo'linglar. Sog' bo'linglar. Olim tog'a, repetitsiyani ko'rsating. Repetitsiyani hozir ko'ramiz hozir, menimcha. Ko'rsak kerak. Endi bilmayman, repetitsiya bo'lsa qilib ko'ramiz. Bo'lsa biz repetitsiya mana berdi o'sha kallada. Qarshidan salom. Qarshilar. Qanaqa ishda ishlaysiz? Mana, mana ishda ishlaysiz. Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Yo'q. Aka, uzr qila, tinchmi? Kinolaringiz vabshe devonacha bo'lyapti lekin. Salomat bo'linglar, sizlar uchun, hamma sizlar uchun. Rahmat, rahmat lekin. Olim tog'a, nimaga chiqmay ketdingiz? Mani qolim tog'a bilan gaplashdim. Soddagina yozdim, soddagina yozdim-da man. Maykaniki qani, maykaniki o'tib blokirovka qilib tashlaydi hozir. Aka, gapi, men charchamasizlar, jo'tlasiga omad. Sog' bo'linglar, katta rahmat, mayli, omon bo'linglar. Rahmat. Hozir mayli shu o'tkazib olaylik biz repetitsiyamiz boshlangan, keyin ko'rsataman repetitsiyadan sizlarga. Sog' opa, tashakkurlar. Mayli, anor chantayga. Ah, kızım. Ah, kim aysın?